vobkent tuman hokimligidan olingan ma'lumotga ko'ra shu kungacha tumandagi davlat tashkilotlarida ishlovchi xodimlarga oylik maoshi hisobidan jami o'n to'qqiz ming donadan ortiq jo'ja sotilgan jo'jalar mahalliy hashaki parranda emas hokimlikdan olingan rasmiy ma'lumotga ko'ra bir necha kunlikdan ikki oylikgacha bo'lgan jo'jalar buxoro paxta sanoat parranda tashkiloti tomonidan serbiyadan olib kelingan zotdor <shore> parrandalardir vobkent tumani hokimining iqtisod masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari mahmudjon xalimov <midis> <mittaji> bu ma'lumotlarni tasdiqlar ekan bunday tadbir ikki ming o'n ikkinchi <experience> yil boshida o'zbekiston vazirlar mahka tomonidan ilgari surilgan talab asosida amalga oshirilayotganini aytdi ammo hokimlik rasmiysi ozodlikka intervyu berishni istamadi shu yilning yigirma sakkizinchi fevralda vazirlar mahkamasida bo'lgan yig'ilishda aholi tomorqasidagi chorva paranda sonini oshirish sabzavot va meva yetishtirishni ko'paytirish orqali aholini oziq ovqat bilan ta'minlash ko'rsatkichlarini ko'tarish masalasi ko'rilgan edi bundan tashqari bosh vazir shavkat mirziyoyev ikki ming o'n ikkinchi yilning yanvar oyida o'tkazgan ilk selektor yig'ilishida respublikadagi hokimliklarga shu sohada konkret talablar qo'ygan edi vobkent tuman hokimligidan olingan ma'lumotga ko'ra aprel oyi ning bosida buxoro viloyatiga ikki kunlik safar bilan borgan o'zbekiston bosh vaziri shavkat mirziyoyev talablarning bajarilishi alohida qiziqqan hamda juja tarqatish kompaniyasini ma'qullagan vobkent tumanidagi mahalliy davlat tashkilotlaridan birining mutasaddisiga ko'ra bu tadbir aholiga ham ma'qul kelmoqda tarqatdida hokimiyatni oldiga shu yerga kelib boshqalar man olmayman deganni o'zlari u odamga pulini berib ham olib ketishdi kimdir ellikta yuztalab olayotganlar ham borl endi shu narsani uyiga sharoiti bor tovuqxonasi bor dedi zotdor parranda xaridorgir bo'lib borayotganini urg'ulagan mutasaddi ozodlik bilan suhbatda tuman rasmiylariga ko'ra shu kungacha jami o'n to'qqiz ming dona jo'ja tarqatilgan bo'lsa yana qirq ming donadan ortiq jo'jaga buyurtma tushgan bundan tashqari mutasaddilar jo'ja tarqatish kompaniyasi haqida xodimlar avvaldan ogohlantirilgani va ulardan tushgan buyurtmalar asosia jo'ja keltirilayotganini ta'kidladi ammo ozodlikning vobgentligi manbalari bergan norasmiy ma'lumotlarga ko'ra tumandagi shifoxona va maktablarda o'ntadan jo'ja olgan xodimlarning aksariyati bundan bexabar va norozilar ham bor tuman shifoxonalaridan birining xodimi jo'ja tarqatish kompaniyasidan bexabar bo'lganini tasdiqlar ekan ozodlik bilan suhbatda garchi kutilmagan bo'lsada jo'jani olishga qarshilik qilganlar ularning idorasida bo'lmaganini aytdi biza masalan qishloqda yashaymiz bizaga hech qanaqa ozolari yo'q boqishga sharoit bor tarqatish kerak ekan mayli deb bizar rozi bo'lik mayli boqamiz sharoit bor deb oldikda deydi vobgentlik suhbatdosh ammo mutasaddilar bu kompaniyaning majburiy ekani haqidagi xabarlarni mutlaqo inkor qilmoqda u erkin oyligidan o'zi arzon yozib olyaptida ixtiyoriy xonadonlarga mana tovuq chorvoni ko'paytirish rejalashtirilgan viloyatda ishlab chiqildi yil boshidan mana buncha chorva bo'lishi tovuq bo'lishi shu oilani iqtisodiy sharoitini ta'minotini oziq ovqat programmasi ham bor shularni ta'minlash maqsadida yaratilyaptida xonadonlarga xuddi o'zini xo'jaligi hisobiga deydi vobkent tumanidagi davlat tashkilotlaridan birining mutasaddisi hozir vobkentda aholiga o'z hisobidan nafaqat jo'ja balki zotdor qoramol tarqatishga ham hozirlik ko'rilmoqda tuman hokimligida ishlaydigan va ozodlikka intervyu berishga rozi bo'lmagan mutasaddilardan biri o'zaro suhbatda shaxsan men kuniga qirq litr sut beradigan ukrainadan keltirgan zotdor sigirni sotib oldim juda roziman dedi undan olingan ma'lumotga ko'ra fermer xo'jaliklarining davlat hisobidan berilishi kerak bo'lgan o'tgan hosil yilidan qolgan o'n foizlik haqqini shunaqa chorva mollar ko'rinishida qaytarish kompaniyasiga hozirlik bormoqda hisob raqamida qoladigan va naqd pul ko'rinishida olish mushkul bo'lgan daromadi hisobiga chetdan keltirilgan zotdor qoramollarni olishga rozi bo'lgan fermerlar ham tuman mutasaddilariga ko'ra talaygina aholiga o'z hisobidan tarqatilayotgan chorva va parrandaning imtiyozli narxda berilayotgani ham ta'kidlanmoqda xususan mahalliy bozorlarda ikki oylik hashaki jo'janing narxi besh olti ming so'mdir hokimlik ko'rsatmasi bilan tarqatilayotgan zotdor jo'janing narxi esa besh ming besh yuz so'm esa besh ming besh